Akam, yaxshi shim so'raganmidingiz? Yaxshi narxlarda mana siz uchun. O'rtoqlar, 6 xil assortimentda shimni zo'rlarini tayyorlab qo'yganmiz. Planimiz bo'yicha qimmat sotilishi kerak bo'lgan. Lekin Mustaqillik bayrami hisobi bilan sizlar uchun, mijozlarimiz uchun zo'r narxda, bayramona narxida qilib qo'yganmiz, o'rtoqlar. Do'konga kelib 149 ming so'mdan bu shimlarimizdan xarid qilsanglar bo'ladi. Man sizlarga bitta ko'rsatib o'tay. Atelier Di Falco brendidan bo'ladi. Ko'rinishlariga e'tibor berasizlar. Etiketkalari, o'rtoqlar, lentalari, hamma joylari juda ham chiroyli ishlangan. Man sizlarga ochib ko'rsata olay buni. Bu rangiga e'tibor beringlar. Qoliplari, hamma joylari zo'r chiqqan. Modellari, ranglari bir-biridan chiroyli. Har bittasiga chiroyligina лук qilib bemalol kiyib yursanglar bo'ladi, o'rtoqlar. O'qishga, maktabga, universitetga ham bemalol kiyib yurishinglar mumkin, o'rtoqlar. Размер lari to'liq, xudo xolisa, va mana bunisi Mandelli brendli oxirgi modelimiz bo'ladi, o'rtoqlar. Aynan темно синий rangda olib kelib qo'yganmiz. Hozirgi kunda rosa trend bo'lyapti-yu, mana синий ranglarni taxlab qo'yganmiz, o'rtoqlar. Faqat 3 kun bo'ladi bunaqa narxlar. Juma, shanba, yakshanba kunlari do'konga kelib 149 ming so'mdan bu shimlarimizdan xarid qilsanglar bo'ladi. Bemalol, xudo xolisa, hammanglarni kutamiz, o'rtoqlar. Kelinglar, faqat sonlari cheklangan.